Artist. Munisa Nizomiddinova. Yo'q, Munisa emasman, voy. To'g'risi mana. Yo'q, tanimaysizmi? Qarab bundoq Munisani hamma taniydi-yu. Ochkangizni chechasizmi? Kibrmisiz ya? Ha, kibrmi? Ya kibr, artistlar kibr bo'lmaydi. Ochkangizni bitta cheching, men aniq Man kirtamayapman. Munisa emasman, adashtiryapsiz mani. Xo'p, mayli, ochkangizni bitta cheching, men jama o'xshaysiz. Mana. Boya qo'shdi, siz aytganmi? Yugur, yor xafa qilding yoringni. Yo'q, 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 man qo'shiqchi emasman, adashtiryapsiz. Kimsiz? Man Bonuman. Bonu? Sayp aka nevarasimi? Saypi Mo'ylovning nevarasi? Kimni? Saypi Mo'ylovning nevarasi Bonu bor-ku, chakki sotadi, chakki, qurt sotadi. Yo'q, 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 yo'q. Man unaqa emasman. Ya siz hozir kibr qilyapsiz-da, ochkangizni chechmay gaplashyapsiz men bilan. Siz tavba qildim. Oyoq kiyimingizni. Men sportsmenman. Soatingiz necha bo'ldi? Sportsmen bunaqa qilmaydi-yu. Soatingiz necha bo'ldi? Soatingiz qarang. Telefoningiz yo'qmi? 2mi? Hamma qaratib e'tibor tortyapsiz. Nima qilibdi e'tibor tortsaman? Men vaqtda shug'ullanishga men G'alati yo'q, birovni yoniga Bir, kirib 2. Yo, men bokschiman-da. 6 karra chempion. Bunaqa bo'lmaydi. Yani biz AQShda shunaqa vaqtga qarab shug'ullanish kerak. Ular juda ham odobli bola bo'lishadi deb eshitganman. Men odobsiz bachchamanmi? Tanimagan qizingiz yoniga kelib gapirib. Siz Munisa Nizomiddinova-ku, nimaga tanimayman? Taniyman sizni. Adashdingiz, man Bonuman. Tulponingizni aytmanmi? Ha, Bitta ishlab ko'rsam bo'ladimi? nima qilasiz? Men ham niyat qilyapman-da, Xudo xohlasa iPhone olish niyatim bor-da. Ha. O, inag'or bunday zo'r tulpon ekan. Kim ap? Bu gaplarni qayerdan topasiz? Bu oddiy gap-ku. Bilmas ekanman. Ikkag'ar bachchasi degan gapni bilasizmi? Bu o'zingiznikimi, shaxsiymi? Alo, Mardan. Ya men ham endi niyat qilyapman-da. Mardan tirishing. Yarashdi sizga chiroyli bo'ldi. To'g'rimi jarashdimi? Yarashdi. Ertaga olaman. Mardan, Pulingiz bormi olishga? pul? Pulingiz bormi? Pulim bor, nima deyapsiz? Xohlasangiz bilmam, tanishsangiz bitta onov sovg'a qilaman sizga, gurka. Gurka, gurkani necha pulini bilasizmi? Shunaqa mashina bormi? U moshin emas, gurka G degan narsa. Nima qilaman man uni? Xohlasangiz 20 ta mayak ham qo'shib beraman. Yo'q, Mayak yeganmisiz? Yo'q. Mayak ham yemaganmisiz? Yo'q. Ha, qarang, men o'zi hazilkash bachchamanda, hech narsani qilmayman. Kezilyapti. Ana ketishga taksi pulim yo'q, tozaroq taksi pul berib turalasizmi? Nechi pul? 30 million desam, ha. Yo'q, 100 ming Investor bo'lib qo'ya qoling sizga. 100 Pastga ming. borishingiz kerak. Uchtepa Chilonzor algoritmga. Mijim ham ko'mda, mijim taniysizmi? Chakki pirish u ham. Isuzusi bor, katta 500. So'xinichi, so'xin taniysizmi? Mani unaqa tanishlarim yo'q. Roman taniysizmi? 95 Sila degan bachcha hech kimdan qaytmaydi. Ishlaydi. Hech qayerda ishlamaydi, g'irt bekorchi, lekin juda kuchi ko'p. Ashadi qop-qora. Qaysidir qiz bola tanishingiz bilan mani adashtirdingiz shekilli. Ya siz lekin Men tanimayman-da ularni. Munisa Nizomiddinovaga o'xshayqansiz, kinolarda chiqadi. Rizayeva bo'ladi. Ha, Man u ular emasman. Ya Bu Munisa Roman Rizayevani ismi. tanimayman lekin. Karima Rizayevani ham tanimayman. Aytyapsiz-u mani, mandan yaxshi taniysiz. Bitta beraman, ketasizmi tezroq? Ha, ketaman. Pul 200 ming berib turing. 100 ming dedingiz-u, bitta gapda turmaysizmi? Yeb turaman endi. Sizniki bu kiyimlar juda qimmat. Yo'q, hamma pul o'zingiznikimi? Kimniki bo'ladi boshqa? Endi qaramang. Yo, juda ko'p ekanda pulingiz. Odobsizlik emasmi bu? Yo, endi buncha pul ko'rmaganman-da men gapni ochig'i, to'g'risi. Hozir aytdingiz-u, pulim ko'p, mashina olib beraman deb. Yo'q, hazil. Shuni 200 ming qilib berib turing, yetmay qolishi mumkin-da. Men birov haqini jeb ketadigan bachcha emasman, ishoning. To'g'risi mana. Manimcha bermasam ketmaysiz shekilli mani Ha, yonimdan. xohlasangiz tilpon nomerimni berib ketaman, yo kartangizga men telib beraman ertaga. Olmayman, to'g'risi mana aytdi. Yo'q, ishonmayman man sizga. U 200 mingtalik pulingiz ham bor ekan-a? Siz meni so'radingiz-u. Mayli, qarang, bitta omon qiladi, duo qilsam bo'ladimi shu bergan pulingizni? Men bolam duokash bo'lgan. Tirkab turing, bitta duom bordi sizga. Nima qiling? Tirkab, tirkab turing, o'rningizda tirkab turing, duo beraman bitta. Menga qarab turing. Otingiz kim dedingiz? Bonu ismi. Bonu menga bir berdi, Bonuga 20 bersin. Hech qachon Bonuning Voy. ko'zlar Bonuning ko'zlaridan yosh, qayg'u, g'animat armasin. Bo'ldi, rahmat. Kelmasin deyishim kerak. Elanganmisiz? Qiz bola turmushga chiqadi. Ha, turmushga chiqqanmisiz? Gaplaringiz g'alatiroq sizni. Ey, aytyapti, g'alati. Siz o'zingiz urmang. Men o'zimga o'zim bo'ysunmay qolaman-da. Men tentakda meni betim ham garansirab qoladi. Shunga jigitingiz bormi, yo'qmi? Siz Sog'lommisiz? Ha, men sog'lomman. Ertalab mayga ichmaganmanda, ichim og'riydi-da. Mana qarang, hozir ham og'riydi. Voh. Doktorga boring siz undan. Ana jigitingiz bormi, yo'qmi, shuni aytdim. Yo'q, yigitim yo'q. Orzungizdagi jigit nima olib kelsin sizga? Manga bilmadim. Qachon kelsin? O'zi kelsin. Qachon kelsin? Bilmadim. Nimada kelsin? Oq eshak bo'ladimi? Yo'q. Oq eshak emas, moda. Ha, oq Chiroyli mashinada kelsa kerak. Mersda kelsa bo'ladimi? Oq Mersda. Bo'ladi. Oq Mersda kelgin, ey jigit, qachon kelsang ham tezroq kelgin. Bonuning ko'zlari kutib seni tolib ketdi. Ha? Bo'ldi, ketaman. Tezroq kelsinmi? Tezlashtirib kel, nima olib kelsin? Qo'liga gel, shokolad, Ataganini olib kelaveradi. qo'liga ey, ular qo'rimsoq bo'lmay, qo'liga ikkita shokolad bilan kelgin. Bonu, ha, tez. Mahrga nima so'raysiz? Kelik so'rayman deb boshlayman. Hazillashyapman. Ha, nima so'raysiz? Bilmadim. O'zi atagan bo'lsa kerak, nima? Mahrga ikkita go'rka bilan bitta ho'kiz bersang ham rozi bo'lar, rozi bo'lasizmi? Yo'q. Uchta sigir qo'shsachi? Ne unaqa narsalar? Voy, yaxshiroq narsa beradi-yu. Ha, mayli, bitta ot. Dashqotidan qop-qora. Bayir bo'lar. Bo'ladimi? Sotib mashina olib Ha, ha, shunday qo'ysin. Olmasam bitta Nexia 2 Legenda bersa bo'ladimi? Yo'q, shart emas o'zi. Lekin uncha chiroyli qiz emas qasdida so'ragan narsalarga unday Yo'q. Qanaqa makiyaj yo'q. Tabiiymisiz? Tabiiyman. Ha, mana Narsa qaraqa, qilib- quyoshga qarang, quyoshga bir ochkani chechib ochkani. Yo'q, yo'q. Ha, bunday bir jamboshidan bir qaraqa. Ha, tabiiy. Jinniroqsiz, bo'ldi, man ketdim. Omin, Bonu, baraka topsin. Rahmat. Xafa emasmisiz? Yo'q. Qarang, bu pranketdan tik kamera bor edi. Voy, unaqa qilmang. Shunda qo'lingiz ko'tarib qo'ying. Sharmanda bo'ldim hammani yonida. Bo'ldi, ha, homiylarimiz tomonidan berilgan kalbasalar, ha, xafa bo'lish yo'q. Zafran kalbasalar homiylarimiz tomonidan bergan. Juda kamera xafa emasman deb To'g'ri qo'ying. keldimi deyman. Xafa bo'lish yo'q deb qo'ying. Ha, xafa bo'lish yo'q. Bo'ldi, charchamang. Mayli.